Assalamu alaikum aziz okuyucular, kadirli okutucular. 24. video dersimizin başlığımız, mevzuyumuz logaritm hakkında düşünce, hem de logaritmik funksiyon hakkında bo'ladi. Demek ki logaritm nima? Bu derece bilen bog'liq kattalik hakkında gaplashamiz. Endi tarifini aytaman. Demek ki b musbat sonning a asosiga ko'ra logaritm deb, b sonini hosil qilish uchun a sonini ko'tarish kerak bo'lgan daraja ko'rsatkichiga aytiladi. Ve o logaritm a asoslı b ko'rinishida yoziladi. Bu yerda b musbat son, a 0 dan katta son, bu ham musbat son, 1 ga teng bo'lmasligi kerak. Yoki logaritm a asoslı b teng n bo'ladigan bo'lsa, bu holda b a'ni n-inchi darajasiga teng bo'lishi kerak. Yana bir marta takrorlayman. B sonining a asosiga ko'ra yoki b musbat sonning a asosiga ko'ra logaritmi deb b sonni hosil qilish uchun a'ni ko'tarish kerak bo'lgan daraja ko'rsatkichiga aytiladi yoki b teng a'ni n-inchi darajasi bo'lishi kerak. Bu yerda b 0 dan katta son, a 0 dan katta son hamda a 1 ga teng emas bo'lishi kerak. Endi uni xossalarini yozamiz. Hozir formulalarini yozaman. Keyin mana shu formulalarga doir misol ishamiz. Demak, mana bu yerda biz 8 ta formulani yozdik. Logaritm asosli b plus logaritm asossiz s bo'ladigan bo'lsa, yig'imni ko'paytmaga keltirish mumkin, ayirmani bo'lmaga keltirish mumkin. Agar darajalar bo'ladigan bo'lsa, demak, logaritm asosidagi sonning darajasi makhrajga tushadi, logaritm ostidagi sonning darajasi suratga tushadi. 4-chi misolda, demak, bu bir asosdan boshqa asosga o'tish 5-chi misol daraja bilan bog'liq, 6-chi misol demak, ko'paytmasi 1 ga teng bo'ladi, o'zaro teskari sonlar bo'lib, 7-chida a asosli a 1 ga teng, 8-chida a asosli 1 0 ga teng hamda logaritm asosli a ni biz quyidagi ko'rinishda, logaritm asoslarini ham quyidagi ko'rinishda qisqartirib yozish qabul qilingan. Endi bu yerda agar a logaritm ostida turadigan bo'lsa yoki b yoki s logaritm ostida turadigan bo'lsa 0 dan katta son bo'lish kerak. Men hammasi uchun shartni yozmadim. Chunki ba'zilarga to'g'ri kelgan shart ba'zilarga to'g'ri kelmaydi. Agar asosida bo'ladigan bo'lsa, u holda u 0 dan katta hamda 1 dan farqli bo'lishi kerak. Hozir mana shu formulalarga doir misollar ichamiz. Endi bu formulalarni keltirib chiqarish asosan tarifidan foydalangan holda bo'ladi. Hozir mana shularga doir misollar ichamiz. Birinchi misol. Tarif bilan hosil qilsak bo'ladi. 3 ning nechanchi darajasi 81 ga teng. Demak, bu 4 ga teng. 3 ning 4-chi darajasi 81 ga teng. Yoki 2 ning nechanchi darajasi 16 ga teng. Bu ham 4-chi daraja. Siz bunday bo'ladigan bo'lsa nima qilamiz? Bunday bo'ladigan bo'lsa formuladan quyidagicha foydalanamiz. Logaritm 2 ga olib kelib olamiz. 2 ning 5-chi darajasi 2 ning 4-chi darajasi. 5 dan 4 oldiga tushadigan bo'lsa logaritm 2 asosli 2 bo'lib qoladi. Endi hali yozganimizdek 2 asosli 2 1 ga teng, a asosli a. Bu holda natija 5 dan 4 ga teng bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunday, logaritm 5 ning kvadrati 5 ning kubi 3 taqsim 2 logaritm 5 asosli 5 yoki demak bu 1/5 ga teng, bu esa 1 ga teng. Bu yerda 3 asosga olib kelib olamiz. 3 ni minus 2 darajasi, 3 ni 3 darajasi. Darajalarni oldiga tushiramiz. Formula bo'yicha logaritm 3 asosli 3. Demak, bu 1 ga teng. 3 ni minus 2 ga bo'lsak, minus 1/5 hosil bo'ladi. Mana ko'paytma bo'lib tushadi. Biz yozdik hali formulada. Endi bu yerda yig'indini ko'paytmaga olib kelsak, logaritm 4 asosli 16. Demak, 4 asosli 16 2 ga teng, 4 2 darajasi yoki 4 kvadrat deb oldiga tushirib hisoblasak ham bo'ladi. Bu endi bo'linmaga keladigan bo'lsa, logaritm 3 asosli 75 ni 25 ga bo'lsak 3 yoki u 1 ga teng. Buni demak 11 asosli 8, 11 asosli 2 ni asli holiga qaytaramiz. Bu boshqa asosga o'tilgan. 2 asosli 8 yoki uning qiymati, demak 2 ning 3-chi darajasi 8 ga teng bo'ladi. 9-chi misol. Demak 25 ni 5 ni kvadrat deb bunday holatda yozamiz. Endi mana bu daraja agar makhrajda 1 turibdi, 1 mana pastda makhrajda turadigan daraja 5 ga kelardi. Esingizda bo'lsa formula bo'yicha bu yuqoriga keladi. 5 logaritm 5 asosli 3 ning kvadrati. Endi formula bo'yicha bu yerlar bir xil bo'ladigan bo'lsa, u holda 3 ning kvadrati teng 9 hosil bo'ladi.
Endi bu yerda darajasini oldiga surtsak 2 logarifm a asosli b plus buni darajasi ham oldiga tushadigan bo'lsa 4 2 ga bo'lsak 2 logarifm a asosli b qo'shadigan bo'lsak oddiy qo'shib bajarilaveradi 2x plus 2x ga o'xshab logarifm a asosli b hosil bo'ladi. Endi bu yerda bitta amal bajaramiz. Bu 3 ni kvadrat deb oldiga tushiramiz, 4 ni 2 ni kvadrat deb oldiga tushirsak qisqarib ketadi. Logarifm 3 asosli 5, logarifm 2 asosli 3 hamda logarifm 5 asosli 2. Endi kelinglar boshqa ixtiyoriy asosga o'tamiz. Masalan, 10 asosga o'tadigan bo'lsak, logarifm 5, logarifm 3, logarifm 3, logarifm 2, logarifm 2, logarifm 5. 10 asosga o'tdik, demak, logarifm 5, logarifm 3, logarifm 3, logarifm 2, logarifm 2, logarifm 5. Endi qisqartiradigan bo'lsak, bu bilan bu qisqaradi, bu bilan bu qisqaradi, bu bilan bu qisqaradi. Bu bir asosdan boshqa asosga o'tish, yozgandek formulasi 1 ga teng bo'ladi. Endi bu yerda nima qilamiz? Bu yerda ildizni ochamiz. Logarifm bu 2 ning minus 1 darajasi bu yerda 4 deymizda. Kvadratni bunaqasiga yozib olamiz. Teng. Demak, bu 2 ning kvadrati deb oldiga, minus 1 ni ham oldiga tushirsak, quyidagi ko'rinish oladi. Minus logarifm 2, logarifm 2 asosli 2 ning kvadrati. Demak, e'tibor beringlar, bu 2 ning kvadrati oldiga tushdi, bu minus 1 ning daraja maxrajga tushdi. 2 taqsim minus 1, minus 2 ga teng. 2 asosli 2 bizda 1 ga teng bo'ladi. Minus 2 ni kvadratı teng modul içinde minus 2 ya ki netice 2 ya ki 4 deyip bundan 2 çıkarsak ham bo'ladi. Demek bu yerde quyidagi formuladan faydalanamiz. 13. misalda logarifm a asosli b teng 1 taqsim logarifm b asosli a. Bunu ko'paytmasini yozgandik. Ve hazır mahrajı turganda b asosli a bo'lyapti. Uni suratga chiqarish uchun asosli b'ga aylantiraveramiz. Ya'ni quyidagi holat bo'ladi. Logarifm 2 asosli 24 ko'paytirilgan logarifm 2 asosli 96 minus logarifm 2 asosli 192 ko'paytirilgan logarifm 2 asosli 12. Endi bunu 2 ni darajasini ajratib olamiz. Ya'ni logarifm 2 asosli 2 ni 3-chi darajasi ko'paytirilgan 3 ko'paytiruv logarifm 2 asosli. Demak bu 2 ni 5-chi darajasi ko'paytirilgan 3 32 ko'paytirilgan 3 minus logarifm 2 asosli 2 ni 6-chi darajasi ko'paytirilgan 3 64 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan logarifm 2 asosli demak 2 ni kvadratı ko'paytirilgan 3. Endi alohida yozamiz. Logarifm 2 asosli 2 ning darajasini ajratib olamiz. Yig'indi ko'rinishda yozadigan bo'lsak 2 ning kubi plus logarifm 2 asosli 3. Buni alohida yozdik. Endi buni ham alohida yozamiz. Logarifm 2 asosli 2 ning 5-chisi plus logarifm 2 asosli 3 minus logarifm 2 asosli 2 ning 6-chisi plus logarifm 2 asosli 3 logarifm 2 asosli 2 ning kvadrati plus logarifm 2 asosli 3. Demak bu 3 oldiga tushadigan bo'lsa, mana bu 3 ga teng bo'lib qoladi. Bu holda logarifm 2 asosli 3 ni vaqtincha a deb belgilab olaylik. Logarifm 2 asosli 3 ni a deb belgilasak, u holda bizda 3 plus a bu yerda oldiga tushadigan bo'lsa 1 ga teng bo'lsa 5 plus a minus bu 6 plus a bu esa 2 plus a. Qavslarni ko'paytirib o'ramiz. 15 plus 5a plus 3 kvadrat 12 minus 2a minus 6a minus a kvadrat. Soddalashtiramiz. A kvadratlar 0 ga teng bo'lib ketar ekan.
bo'lib ketar ekan. Natija 3 ga teng bo'ladi. Agar 3a yoki a bilan bog'liq munosabat hosil bo'ladigan bo'lsa, 3a minus 1, 3a plus 1 bo'ladigan bo'lsa, ani o'rniga logaritmik asosni 3 ni olib kelib qo'yib qoldirishimiz ham mumkin. Endi mavzuyimizning ikkinchi qismiga o'tamiz. Demak, logaritmik funksiyaning grafigi edi. Logaritm asosli x dem a katta 1 bo'lganda mana quyidagicha bo'ladi. Aniqlan sohasi, ya'ni x ni qabul qilish mumkin bo'lgan qiymatlar 0 uchun x likda x ni musbat tomondagi qiymatlarni qabul qiladi, manfiy tomondagi qiymatni qabul qilmaydi. Y dan qabul qiladigan yoki qiymatlar to'plami minus x likdan plus x likgacha 1-4 chorakda joylashadi. 0 uchun x likda o'sadi. Logaritm asosli x 0 u 1 oralig'ida bo'lganda xuddi shunday aniqlan soha, qiymatlar soha chorakda joylashsa faqat farqi 0 uchun x likda kamayadi. Endi bu logaritm funksiya biz o'tgan ko'rsatishli funksiyaga teskari bo'lgan funksiya. Biz aytgandik esingizda bo'lsa, teskari funksiyaning grafigi y teng x o'qiga nisbatan simmetrik bo'ladi. Hozir shu chizmani ham ko'ramiz. Demak, quyidagi ikkita chizmada teskari funksiyalarni o'zaro simmetrikligini ko'rishimiz mumkin. Mana bu y teng x funksiya. Demak, a darajasi x a katta 1 bo'lganda eslaymiz, bu a katta 1 bo'lganda logaritm funksiyasi mana y teng x ga nisbatan simmetrik joylashyapti ikkalasi. Endi a 0 va 1 oralig'ida bo'lganda logaritmda ham a 0 va 1 oralig'ida. Mana bu logaritmik funksiya, bu ko'rsatkich funksiya, bu esa y teng x funksiya. Demak, bu yerda ham o'zaro simmetrikligi ko'rinyapti. Mana ikkita chizma orqali. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.